yigitni shunaqa darajada shunaqa darajada o'laydigan darajada qilib qiynash arzimagan bir toshni deb yoki bir boshqa yok bir, bir sababni deb o'laydigan e, darajada kaltaklash urish bu qaysi qonunda yozilgan so'roq qilishga ham so'roq qiladigan xonalarda ham kameralar bilan jihozlashdi prezidentimiz bu narsani oldinga suruvdilar buni natijalarini so'rash kerak yani sudlarimizda misol uchun kamera joriy e, qilindi hatto mana gailarimizda ham bodiy kamera joriy qilindi nimaga tergov izolyatorlarida tergov xonalarida bu narsa ya'ni e, bu prezidentimiz tashabbuslari edi qani buni jihozlangani hukumatimiz a'zolari o'zligi bilishadi ichida kim qanaqaligini ularni o'zligi juda e, yam yaxshi bilishadi va bu vaziyatga kim javobgarligini ham man ham bilaman endi va u o'zligi ham bil, bilib turishibdi hukumat a'zolari bo'lgan odamlar ko'pchiligi qamaldi ko'pchiligi bu yoqqa qochdi nimalardir bo'ldi va nima deydi sirlar fosh bo'ldi biz tuzumni o'zgarishini qonunan huquqan haqqimiz o'laroq hukumatdan biz talab qilishimiz kerak bu birinchisi bo'lmadi ikkinchisi bo'lmadi uchinchisi bo'lmadi bu narsani qonunan tartib bilan bu narsani yechimini qilishimiz kerak murojaatlar yo'llashimiz kerak hukumatga a bizga bo'lsa uzr so'rash kerak emas tuzum o'zgarsa minglarcha yuz yillarcha misol uchun agar mana shunaqa qonun qoidalar bilan davlatimiz davom etadigan bo'lsa ishsiz pulsiz ijtimoiy holatdan juda qiynalgan iqtisodiy taraflama vaziyattarang holda turibdi mana sardoba voqeasi yana bu xalqni ruhiyatini shunaqa hozir bir tarang holatda turibmiz mana manman degan odamga sal qattiqroq gapirsangiz nima deydi tuyg'uga berilib hattoki juda katta bir oddiy bir nima deydi muomalada ham bir janjallarga sabab bo'ladi hozir xalq ko'tarilishsin xalq o'qisin bu qilsin aslida bu juda yam johil variant kuch ishlatar tizimi mayli prokuratura ham qo'shilib hammasi tiz cho'kib uch kun kechirim so'rasa ham tuzum o'zgarmaydi bir qo'rqinchli kommentlar yozyapti bolalar mayli yuztami ikki yuztami odam uni ularni qo'lidan hech narsa kelmaydi mayli besh yuzta mingta odam ko'tarilsa ham yuz mingta odam ko'tarilsa hamda misol uchun hech narsa bo'lmaydi birinchi navbatda davlatimizni e, birinchi tinchligi izdan chiqadi tartibsizliklar boshlanadi e, davlatni oldida bo'lsa ikkita yo'l qoladi buni qanaqa qilib bostirishni davlatimizni ichidagi ba'zi bir xoinlarga juda nima deydi noniga yog' surganda ko'rdingmi ko'rdingizmi bu bu millatga bu o'zbeklarga so'z erkinligi shunga o'xshagan erkinliklarni berib bo'lmas ekan biz sizga nima degandik bizdagi holat yana qiyinlashsa qiyinlashadiki nima deydi osonlashmaydi ba'zi bir maddohlarni musaffo osmon yana nima deydi daxldorlik hissi deb mana shablon gaplar gapiradiganlar tasavvur nima deydi tanqid qildim ya'ni ular sal uyg'onsin mana deputatlarimiz hozirgacha jim ya'ni bironta partiyadan -ra bir rasuldan boshqa E, hech kim bir e, deputatlar bu vaqtda birdan ko'tarilishi kerak chunki buni xalq saylagan andijonlik deputatlar jim turibdi mana minglab insonlar anaq nima deydi sayladi ularni siz bizni jonimizni molimizni mulkimizni e, himoya qilish uchun bizni manfaatlarimizga xizmat qilish uchun davlatni ravnaqiga hissa qo'shishingiz uchun sizni biza sayladik mana oliy majlisga senatga e, viloyatga tuman kengashlariga bizni sayladik qani endi himoya qilinglar deb turibdi hozir xalqingiz kutib qarab mana bu yoqdagi значок bilan e, nima deydi guvohnomaga ki xiyonat qilmanglar deputatlar Di senat senatdagi deputatlarga murojaat qilyapman va parlamentimiz qo'yib e, e, parlament qo'yiy palatasi yuqori palatasi e, senatimiz va qo'yiy palatasi oliy majlisga deputatlariga e, murojaat qilmoqchiman esinglarda bo'lsin agar andijonlik deputatlar agar andijonda muammo xalqinglar sizlar saylagan xalqinglarda muammo bo'lsa sizlar o'shani ko'rib turib bilib turib vijdoninglar baribir qiynaladi shu bilan oylik olib bola chaqa boqadigan bo'lsanglar bu, bu tatimaydi ertaga sardobada hech qanaqa bir ish qilmadinglar hech bir fikr bildirmadinglar tayinli tilimizni Talımızdı... chet davlatdagilar nima deydi e, har xil haqoratlarga to'ldirdi bunga ham jim qoldinglar minga pushkin bir jahonu deb butun bir romanni yozgansizlar to'g'risini aytsam bu kengash rahbarlaridan bittasi yana boshqalar bir narsa bir конкретный dadil bo'linglar qo'rqmanglar sizlar o'zbeksizlar o'zimizni vatanimiz prezident o'zimizniki o'zbek vazirlar o'zimizniki o'zbek hokimlar o'zimizniki o'zbek qo'rqmanglar hech kim tepada turgani yo'q kaltak ushayman deb andijon voqealari qanaqa bo'ldi u yerda umuman deputatlarni o'rni yo'q edi mana shunaqa holatlarga tushib qolmaylik bizlar ertaga bizni bolalarimiz yonadi bizni bolalarimiz qatl qilinadi bizni bolalarimiz xalok bo'ladi na militsiya na uchiska uchastkavoy na bir qanaqadir kuchl kuchlar tizimi prokuror yoki bo'lmasa hokim sizlarga qarshilik qila olmaydi-ku. nimaga hozir bir odam xalok bo'ldi joni ketdi bir bolalari yetim qoldi ayoli biva qoldi sizlar jimsizlar bu bu qanaqa jim sokinlik man xalq tarafda turib bu gaplarni gapiryapman hozir hukumat tarafda ham hukumat e, taraf hukumat e, uchun ham men o'zimni fikrimni bildiraman insonlarimiz bor vazirlarimiz ichida e, davlat hukumat a'zolarini ichida ya'ni bular xalq uchun harakat qilyapti hammasi bitta xoin emas lekin xoinlar ham yo'q deya olmayman nafsimni yo bir qanaqadir moddiy yo bir manfaatimni oldiga qo'ymasdan hatto amalimga ham qaramasdan to'g'risini aytaman bir ustozlarimiz shunaqa to'g'ri tahlil qiladigan do'stlarimiz bo'lmaganda men ham shunaqa balki tuzoqqa tushardim bu tuzoq xudoyberdi ukamni zo'r gapi bor aka deydi karislarga sizlar qayoqda yashaysizlar desam nimalar bor deb karislar bizdan so'raganda tillamiz uranimiz paxtamiz unimiz bunimiz nima deydi rudalarimiz oltinimiz bor desa yo'q sizlar jannatda yashar ekansizlar juda katta boy davlatda yashar ekansizlarku deydi e, nimaga buncha qashshoqsizlar deb so'raganda bizada mana yo'q kallamiz yo'q deb aytamiz deydi ana ko'rdingizmi o'sha şey, zaif joyimiz bu nima degani ya'ni qo'polroq qilib tushuntirgan xudoyberdi ukam ya'ni ilmimiz yo'q koreyada bo'lsa hech balo yo'q ozroq guruch ekadi asosan guruchni ham boshqa davlatlardan nima deydi import qilib sotib oladi ularda bitta narsa bor ilm fan va sanoat bor. Ular ularda oltin ham sotmaydi gaz ham sotmaydi uh, uran ham sotmaydi hech narsa sotmaydi ular ularda sanoat bor o'zbekistonda hatto bitta nina chiqarolmaymiz balki man eshitmadim hozirgacha shu nina chiqaradigan anaqani bir sex borligini to'g'risi men bilmayman endi bitta nina chiqara olmagan odamlar katta katta narsalar tanqid qilishi nimadan bu umuman kerak emas ular o'sha ildizini yoygan ularni ichiga monopoliyadagi mana katta monopollar kiradi misol uchun katta bir anaqalar necha yildan beri shu bitta joyda o'tirib olgan amaldorlar kiradi ularga o'zgarishni umuman keragi yo'q ya'ni yuqori yuqori sinfga shu har doimgidek so'rib turursa bo'ldi vazir bo'lsin podshoh bo'lsin kim bo'lsa busi bo'lsin там oddiy qorovul bo'lsin kim bo'l insonni ideallashtirmanglar inson xatokor qachonki men masjid bilan qorlarni tanqid qilib chiqqanimdan keyin hammasi nima deydi ko'pchiligi saviyasi tor mana shunaqa e, bu e, akalarimizni o'zlari dindor hofizi Qur'ondir, qur'onni ham yaxshi bilar hammasi tanqid qildida ko'pchiligi yuz o'girib yana bizada dindorlarimiz bitta narsani noto'g'ri tushunishadi sizlarga o'xshagan insonlar mutassiblik qildida hammasi kosibchilik taksichilik qilib yuribdi Boshida muborak boshida qur'on jam bo'lgan hofizi qur'on lekin qiladigan ishini ko'rsangiz umuman huquqiy ongi yo'q bitta man ro'molni ko'tardim qaysi deputatni ko'rdinglar shu ro'molga "Ey, bu noqonuniy konstitutsion huquqi e, bu noqonuniy deb dip. qaysi bitta deputat chiqdi masjid qurish farzi ayin emas esingizda bo'lsin uzr masjidni remont qilish to'g'risini aytsam mer yuzini olloh taolo bizga masjid qilib bergan ba'zi bir imomlarimiz bor saviyasi nol umuman ko'tar ko'tar qiraveradi ha san tiksang jannatdan bitta g'isht qo'yiladi u undan unaqa bo'ladi ertaga jannatga san o'zing birinchi kirasan u bo'lasan bu bo'lasan bekorchi gaplarni gapirmaslik kerak o'sha иmenно imomlarimiz mana shunaqa fikrlash kerak dushman qaysi tarafingizdan xanjar qanaqa qilib uradigan bo'lsa uni tilida o'sha tarafingizni himoya qilib javob berishingiz ana bu jihod ko'zni ochinglar musulmonlar iqtisodiy siyosiy e, nima deydi iqtisodiy hozir kurash ketyapti biologik kurash ketyapti mana ko'ryapsizlar virus chiqarib yubordi musulmonlar uyquda agar bitta odam mayli o'nta masjid qurmasdan bitta mana shunaqa laboratoriya ochib bir o'nta kadrni tayyorlab hozirgi kunimizni tayyorgarligini olganda eda o'zbekiston dunyoda bitta davlat bo'lardi mutassislikni oxiri mana shunaqa ayovsiz bo'ladi mahkum bo'lamiz mahkummiz mana shunaqa botqoqlikka botishga chunki ko'zimizni vaqtida ochmadik o'sha sahobalarni xatosini o'sha yerdagi sahobalar hammasi bilishdi qancha sahobalar shahid ketdi o'sha yerda ya'ni bitta rahbarni ya'ni payg'ambar alayhissalomni aytganlarini qilmaganligi uchun o'ljaga ketganligi uchun bu bizning xul musulmonlarimiz aholini qarang hech kim qolmaydi birdan shaxsiyatiga o'tadi hukumat bilan xalqni o'rtada muloqoti ozgina muloqoti bor agar biz hozirgi mana mana shunaqa johillik qilib bir narsalar qilib tartibsizliklar chiqaradigan bo'lsak o'sha muloqot ham yo'qoladi azizlar do'stlar meni keraklicha 1.5 yil 2 yildan beri sinovdan o'tkazib bo'ldinglar Men o'zimni xur fikrimga ega insonman Rasuldan peshonasidan tirilsangiz ham o'zini fikrdan qaytmaydi xuddi men ham shunaqaman mani birov pul berib gapirtirayotgani yo'q yoki e, okay, birovni bir zakazini bajarayotganim yo'q Men unaqa zakaz berishga qurbim yetadi agar mabodo bir narsa kerak bo'lsa lekin men unaqa pastkaschlik qilmayman Men kelajak xavf xatardan ogohlantiryapman nafsimiz uchun emas millat uchun shu jamiyatimiz uchun shu davlat uchun ertaga kelajakdagi bolalarimizni go'zal hayot uchun harakat qilaylik gapiraylik tanqid qilaylik Birbirimiz, otari, bir birimiz shaxsiyatimizga o'tmasdan so'kmasdan boshqa qilmasdan ikkita qo'limni ko'tarib men har doim uzr so'rashga tayyorman agar bironta bir do'stimizni ko'nglini og'ritib qo'ygan bo'lsam ana bu narsani hurmatli e, kuzatib boruvchilar mana mana e, bu narsani yoshlarimizga yetkazinglar iloji boricha <tik>